Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Siz 12-chi kanalni tomosha qilyapsiz. Turkiya Respublikasi Osiyoning g'arbiy qismi va Yevropaning janubiy tomonida joylashgan mamlakat. Turkiyaning poytaxti Anqara shahri bo'lib, davlat tili turk tili hisoblanadi. Maydoni 783.562 km². Aholi soni esa 76.667.864 kishiga teng. Turkiya Respublikasi 81 viloyatlardan iborat. Turkiyaning boshqaruv shakli respublika hisoblanadi. Amaldagi konstitutsiyasi 1982 yilda qabul qilingan. Davlat boshlig'i prezident bo'lib, u Buyuk Millat Majlisi tomonidan yashirin ovoz berish yo'li bilan 7 yil muddatga saylanadi va yana bir marta saylanishi mumkin. Qonun chiqaruvchi oliy parlament Turkiya Buyuk Millat Majlisi ekanligini ham bilsangiz kerak. Oliy ijroiya hokimiyati hukumat bo'lib, uni bosh vazir, ya'ni bosh boqon bajaradi. Bosh vazirni prezident deputatlar orasidan tayinlaydi. Bugungi kunda O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar qanday holatda? Siyosatchilar tomonidan Erdo'g'onning ushbu munosabatlarni yaxshilanishdan manfaatdor ekanligi haqidagi taxminlar bildirilganiga asos bormi? Erdo'g'onga O'zbekiston bilan yaqin hamkorlik nima uchun kerak? Bularning barchasini bizning bugungi videorolik orqali bilib olishingiz mumkin. O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar tarixida umumbashariy birodarlik va yaqin iqtisodiy hamkorliklardan tortib to aloqalar uzilishigacha bo'lgan turli davrlar kuzatildi. Bugun prezident Shavkat Mirziyoyev ko'plab davlatlar bilan, ayniqsa geografik qo'shnilar bilan sheriklik aloqalarini tiklayotganda Turkiya O'zbekiston uchun ustuvor ittifoqchiga aylanishi mumkin. Rajab Tayyip Erdo'g'onning O'zbekistonga o'tgan yilgi 3 kunlik tashrifi, buning davomida siyosatchi Toshkent va Buxoroni ziyorat qilgani gapimizning yaqqol tasdig'idir. Turkiya ommaviy axborot vositalari O'zbekiston poytaxtida aziz mehmonlarni nafaqat shaharning markaziy ko'chalarini bezab turgan ikki mamlakat bayroqlari, balki O'zbekistonga xush kelibsiz, turk birodarlar, mamlakatimizga xush kelibsiz, do'stlar, O'zbekistonga xush kelibsiz, Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'on so'zlari bilan kutib olgani haqida yozdi. Turkiya prezidenti ham tashrifga katta mas'uliyat bilan tayyorlandi. U Toshkentga rafiqasi bilan birga kelgan. Delegatsiya tarkibiga 8 vazir, bir qator yuqori martabali mulozimlar, jumladan Turkiya razvedkasi rahbari Hakan Fidan ham kiritilgan. Bundan tashqari biznes forumda ishtirok etish uchun 150dan ortiq tadbirkorlar O'zbekistonga tashrif buyurishdi. Kutilganidek, tashrifning Toshkentdagi qismi juda samarali bo'ldi. Erdo'g'on va Mirziyoyev sanoat va mudofaadan madaniyat va turizmgacha ko'plab sohalarda hamkorlikka oid 25 ta hujjat imzoladilar. Tomonlar o'zaro savdo hajmini oshirishga kelishib oldilar. 2017 yilda bu boradagi ko'rsatkichlar yillik hisobda 30% o'sib, 1,5 milliard dollarga yetdi. Yil boshidan beri ijobiy savdo dinamikasi esa yana qayd etildi. Uning hajmi 20% oshdi. Biroq yaqin kelajakda tomonlar o'zaro savdoni 5 milliard dollargacha oshirish niyatida ekanliklarini ma'lum qildilar. Shuningdek, Erdo'g'on O'zbekistonga 60 million dollar sarmoya kiritmoqchi bo'lgan Turkiya hamkorlik va muvofiqlashtirish agentligi TIKA'ning rolini alohida qayd etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1-choragida TIKA tomonidan O'zbekistonga amalga oshirilayotgan loyihalar soni 725 taga yetdi. Bundan tashqari, ikki prezidentning kelishuvi bilan ilgari imzolangan hujjatlar soni yaqin kelajakda 2 barobar ko'payishi kerak. TIKA O'zbekistonda 1993 yildan beri ishlaydi va sog'liqni saqlash, ta'lim va qishloq xo'jaligini rivojlantirish dasturlarini amalga oshiradi. Ta'kidlash joizki, Erdo'g'onning O'zbekistonga davlat tashrifi dasturida qo'shimcha tadbirlar rejalashtirilgan edi. Turkiya prezidenti O'zbekiston parlament a'zolariga murojaat qilib, tomonlar mamlakatlarimiz tanlagan rivojlanish yo'llarini qat'iy qo'llab-quvvatlab, amaliy hamkorlikni har tomonlama chuqurlashtirishga, savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirishga, ishlab chiqarish, energetika va qishloq xo'jaligi, infratuzilmani rivojlantirish sohalariga sheriklik aloqalarini yanada faollashtirishga intilishini ta'kidladi. Biznes forumda yana ko'plab qo'shimchalar mavjud edi. Aftidan davlat rahbarlarining ishtiroki ishbilarmonlar faolligini oshirishga turtki bo'ldi. Ayniqsa, turk bankirlari juda o'zgacha bir kayfiyatda edilar.
Eximbank O'zbekistondagi 3 moliya institutiga turk vositalari va pudratchilari ishtirokidagi investitsiya loyihalarini moliyalashtirish uchun 300 million dollar miqdorida kredit ajratdi. Natijada ishbilarmonlar taxmin qilingan 1 milliard dollar o'rniga 3 milliard dollarga shartnoma tuzishdi. Erdo'g'on tashrifining 2-chi kuni Buxoroda bo'lib, diqqatga sazovor joylarni ko'zdan kechirdi. Erdo'g'onning rafiqasi Twitter'da yozishicha, Buxoro unda ajoyib taassurot qoldirdi. O'zbekistonni tark etishdan oldin o'tkazilgan matbuot anjumanida Erdo'g'on Turkiyaning Buxoroda 2 islom institutlarini barpo etish rejalarini e'lon qildi. Ulardan biri Imom Buxoriy, ikkinchisi esa 9-chi asrda yashagan Samarqandlik dinshunos Imom Maturidiy sharafiga nomlanadi. Turkiya delegatsiyasining Buxoroga tashrifi O'zbekistonning sayyohlik sohasi uchun muhim ahamiyatga ega. Siyosatshunos Sherzod Qudratxo'jayevning fikricha, Turkiya fuqarolari muqaddas joylarga, masalan Imom Buxoriy, Abu Mansur Maturidiy maqbarasi va Bahouddin Naqshbandiy maqbaralariga qiziqishmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, vizasiz rejimning joriy etilishi tufayli joriy yilning mart oyida qariyb 6000 turkiyalik O'zbekistonga tashrif buyurgan. Qudrat Xo'jayev ikki xalqning tarixiy ildizlari bir-biriga yaqinligiga e'tibor qaratdi. 12-chi asrda Saljuqiylar O'rta Osiyodan Kichik Osiyo yarim oroliga ko'chib o'tdilar. Ammo shuncha ko'p asrlardan keyin ham tilshunoslik, madaniy, diniy hamjihatlik avvalgidek qoldi. Til, qadriyatlar, urf-odatlar juda yaqin. Hozirgi kunda turklar O'zbekistonni ota yurt, otalar vatani deb atashadi. Shu nuqtai nazardan Erdo'g'onning safari O'zbekistonning qadimiy shaharlariga ziyorat qilish uchun ideal reklama deb qaralishi mumkin. 30 aprel kuni Toshkentda imzolangan hujjatlar orasida mehnat muhojirlari va ularning oila a'zolarining huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun bor edi. Bu O'zbekiston uchun ayniqsa muhim. Daily Sabah nashrining yozishicha, O'zbekistonning yangi prezidenti ta'sirchan islohotlar harakatini boshladi. O'zgarishlar tashqi siyosatga ta'sir ko'rsatdi. Turkiya bilan aloqalarni o'rnatish yo'lidagi katta qadam Shavkat Mirziyoyevning o'tgan yil kuzida Anqaraga tashrif buyurishi bo'ldi. Siyosatshunoslarning fikriga ko'ra, Toshkent bilan munosabatlar nafaqat turk biznesiga, balki Recep Erdo'g'onning martabasini oshirish uchun ham yordam beradi. 24 iyun kuni Erdo'g'on prezidentlik va parlamentning eng muhim saylovlari qarshisida qat rostlaydi. Ularda g'alaba qozonish ko'p jihatdan turk liderining amalga oshirgan ishlariga bog'liq. Buning uchun mamlakat prezidenti turkiy zabon davlatlari bilan o'zaro aloqada muvaffaqiyatga erishishi kerak, deydi siyosatshunos Vladimir Avatkov. Har ne qilganda ham tashqi siyosatda faol bo'lish, mamlakatlar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatish O'zbekiston uchun katta foyda keltiradi. Bundan tashqari, prezidentimizning har bir ishga 7 o'lcha 1 kesgancha kirishishiga aslo shubha qilmayman. Turkiya bilan o'zaro munosabatlarning yaxshilanishi kelgusida ajoyib natijalar beradi va O'zbekistonning tashqi siyosatdagi faolligini yanada yaqqol namoyish qiladi, deya umid bildiramiz. Omon bo'ling do'stlar. Fikringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Tarihindir bin asırlar içinde gizli özbeyim. Sana yaşıttır Pamir ve Aksaçı Tian Shan özbeyim. Söylesin Afrasiyab ile söylesin Orhun yazısı. Eski tarih halkasında bir tane inci özbeyim. El Biruni, El Harezmi, El Farab soyundan. Aslı nesli belki uzluk, belki tarhan özbeyim. Bütün Özbek kardeşlerimi selamlıyorum. O'zbekiston ota yurtingizni eshiklari sizlar kabi yaqin qardoshlarimiz uchun doimo ochiq ekanini yana bir marta ta'kidlashni istardim. Niyatimiz bitta. Bir-birovimizga ishonchimiz oshishi kerak. Qardoshlik eng qiymatli xazinadir. 1996 yılında imzalanan ebedi dostluk ve işbirliği anlaşması günümüzde de
değerini ve anlamını koruyor. Değerli kardeşim, Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev'in özellikle de beraber ülkelerimizi daha ileri taşımak için amelde birlik ruhuyla çalışıyoruz. Türkiye bizim stratejik hamkorimiz. Biz şirikçiligimizde yana da kengaytirish ve mustahkamlaştan manfaatdormiz. Büyük Türk milletlerinin vatanı bu. Nima getseniz biz endi birleşişimiz şart. Aramızda kandaydır şanssızlık ve soğukluk düşük oldu. Lekin ikamız bir borup bu muzlarını erittik. Ve bu muz endi hiç kaçan bombaydı.